Buxoriyning sahihlarida keladi, payg'ambarimizning yo'llarida bir ayol zikr qilindi. "Yo Rasululloh, bir ayol bor. Judayam taqvodor. Kecha-yu kunduz ibodat qiladi, nafl namozlar o'qiydi, farz va nafl ro'zalar tutadi, xullas tuni bo'yi ibodatda. Zakot va ehsonlarni ham juda ko'p qiladi. Valakinnaha tu'si jaroha, lekin uning bir aybi bor. Odamlarga bilisaniha, tili bilan ozor beradi" deyishganda, Rasululloh "Fahiya fil nar" dedilar. U ayol do'zaxiy dedilar. Qani shuncha namoz, ro'za, zakot va ehson, qiynalib tutayotgan ro'zalari qani shunchasi? Hammasi kuyib ketdi. Tilingiz bilan birovga ozor berib qo'ysangiz, amallaringiz xavati bo'lib ketishligi mana shu hadisda bayon qilingan. Va shuni muqobilida boshqa bir ayol zikr qilindi. U ayol ham namozini o'qiydi, faqat farz ro'zalarini tutadi. Nafl ro'za tutmaydi, farz ro'za tutadi. Ehson ham qiladi, lekin juda kam. Haligi ayolchalik ko'p ehson qilmaydi, chunki sharoiti yo'q deganlarida Rasululloh "Fahiya fil janna" dedilar. U ayol jannatiy dedilar. Nimaga unaqa? Li'annaha la tu'si jaraha bilisani. Chunki u ayol tili bilan boshqalarga ozor bermaydi dedi. Boshqa bir hadisda bir kishi: "Yo Rasululloh, menga bitta amal o'rgating. Faqat bitta amal bo'lsin. Ko'p bo'lmasin. Shu amal bilan jannatga kiray" deganda, Rasululloh "Tilingni tiy, jannatga kirasan" degan. Mana biz uchun oddiy bir amal. Lekin aslida esa u katta bir ajr yoki katta bir gunoh.